O'g'lim, man o'lsam ehson qilasanmi? Ha ona, qilaman. Qo'y so'yasanmi? Ha, albatta. Odamlarga osh berasanmi? Ha, beraman. To'kin dasturxon solasanmi? Ha, solaman ona. Dasturxonda nimalar bo'ladi, o'g'lim? Hamma nozu ne'matlar bo'ladi ona dasturxonda. O'g'lim, oshi go'shti bo'ladimi? Ha, bo'ladi ona. Manga ham berasanmi? Tushunmadim ona. Manga ham berasanmi? Qanaqa qilib ona? Nima deganingiz bu? Rostdan menga ehson qilmoqchi bo'lsang, ulushimni kutma, bolam.